Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Bugungi mavzumiz yalpiz shifosi bisyor deb nomlanadi. Yalpiz xushbo'y hidga ega o'simlik bo'lib, kishi organizmi uchun juda foydalidir. Xususan yalpiz solib damlangan choy yoki uning ishtirokida tayyorlangan sharbatlar organizmga zaharli toksinlarni chiqarib tashlash va buyrak faoliyatini mustahkamlash xususiyatiga egadir. Qolaversa, bu shifobaxsh o't yallig'lanishiga qarshi ajoyib vosita bo'lgani sabab, undan ko'pgina dorivor, malhamlar, surtmalar tayyorlanadi. Ichakdagi gaz yig'ilishidan aziyat chekuvchilar uchun ham yalpizdan tayyorlangan damlamalar juda foydalidir. Bu ma'lumotlarni sizlarga yetkazganimdan nihoyatda xursandman. Sog' salomat bo'ling.